Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz va bizni kuzatayotgan hamkasblarimiz. Yangilik chiqarishda davom etyapmiz. Xudo xolisa bugun ham yangiligimiz bor. Asosiy yangiligimiz bu Doruza emas, ya'ni Doruza ustasi degan bloknotimiz. Ya'ni sezayotgan bo'lsangiz, bu o'zimizning hamkasblarimiz uchun. Shu bilan bir qatorda mijozlarimiz uchun ham foydali bo'lgan yangilik chiqardik. Savol tug'ilishi mumkin, aynan Doruza ustasining bloknoti nima bor? Nima narsa va uning qanday foydali tomonlari bor degan savolga iloji boricha javob berishga harakat qilaman. Mijozlarimiz ham, ya'ni obunachilarimiz buni kuzatsalar, albatta foydasi tegishiga ishonchim komil. Ya'ni bu bloknotni olgan odam, ya'ni siz olsangiz nimaga yutasiz? Aytaylik, birorta mijozni oldiga bordingiz. Ko'pchilik, ayniqsa yangi chiqayotgan darvozachilarimizda shunday narsa bo'ladiki, borganda qanday savollarni beraman? Nimadan gap boshlayman? Xo'p, mayli, endiga bo'yiga deb o'lchadim. Shu yetarlimi? Yo'q, unaqa emas. Ya'ni bu savolda shunday narsa borki, bloknotda buyurtmachining kimligi, birinchi navbatda ismini aytaylik. Murojaat qilishga ko'pincha qiynalamiz. Doruza bityaptiki, ismini bilmaymiz ba'zi bir mijozlarda. Bu yerda ismlari, telefon nomerlari, manzillari ko'rsatib o'tiladi. Razmer albatta o'lcham olinadi eniga, bo'yiga va doruzaning fasonlari. Bir so'z bilan aytganda, u yerdagi mijoz bilan muomala qilayotganingizda kerak bo'lishi mumkin bo'lgan jamiki savollarni iloji boricha o'z ichiga qamrab olgan. Ya'ni pechatlimi, qo'l mehnati bilan qilingan do'rozami, yondorlari qanaqa bo'ladi, listlari qanaqa, oldi, orqasi qanaqa bo'ladi, nержавейка ishtirok etadimi yoki alkafonmi? Ya'ni bu yerda ko'ryapsiz, barchasi tayyor shablon holatda keltirib o'tilgan. Siz bu yerda buni nomiga raqamlar bilan yoki bo'lmasa ba'zi bir so'zlar bilan to'ldirasiz. Bo'ldi. Ya'ni sizning vaqtingizni tejaydi. Ikkinchidan esa so'rashingiz kerak bo'lgan asosiy ma'lumotlardan barchasini kiritib olish imkoniyatini beradi bu yerda. Esga solib turadi ham. Bu orada mijozga ham foydali tomoni bor. Ya'ni aynan shu kelishilgan narsani bu yerda puli ham bor, qancha kelishdi-yu, qancha zakolat oldim, qancha qoldi. Hammasi ko'rsatib o'tiladi sanasigacha. Buni nusxasini, ya'ni telefonga olib turib, oddiygina mijozga topshirib olasiz. Shu bo'yicha mijozimiz ham nima qiladi? Qabul qilib oladi do'rozani. Bizni kuzatayotganlar xabari bor. Biz doim loyiha qilib beramiz. Loyihada xuddi shu aytayotgan narsalarimiz barchasi bo'ladi. Ya'ni biz buyurtmachini uyga borganda, mijozimizni oldiga borganda, o'lchab olganda, ishoning, kerak bo'lsa soatlab suhbatlashamiz bu yerda. Nimani xohlaydilar? Kraskasi qanaqa bo'lishi kerak, o'lchamlari qanaqa bo'lishi kerak? Qanotlarigacha, barchasi savollargacha, kirchkagacha beramiz va shu bo'yicha loyiha chizib beramiz. Va o'sha loyiha bo'yicha egalar tasdiqlab berganlaridan keyingina yasashni boshlaymiz va olib borib o'rnatamiz. Loyihaga birga bir iloji boricha imkon qadar chiqarib olib borishga urinamiz. Shuning o'rtasida keyin mijozlarimiz o'rtasida xudo xolisa hech qanday muammo, tushunmovchilik keltirib chiqarmaydi. Keyingi bosqichda esa siz buyurtmani olib bo'ldingiz, barcha savollarga javobini oldingiz. Keyingi yana qanaqa imkoniyatlar bor deganda, bilasiz, darvozani chiroyli yasab olib borib o'rnatib berish, sifatli xizmat ko'rsatishni o'zi yetarli emas. Siz qilayotgan ishlaringizni, xarajatlaringizni hisoblab bormasangiz, foyda zararingizni hisoblab bormasangiz, albatta ziyonga ketadigan bo'lsangiz, faoliyatingizni uzoq davom ettira olmaysiz. Biznes qonun qoidasi bu. Bu yerda ham xuddi shunday. Ya'ni siz aynan olgan darvozangiz bo'yicha qilayotgan barcha xarajatlaringizni bunga iloji boricha qisqagina qilib, umumiy xulosasini yozib borishingiz mumkin. O'lchab olishga qilinadigan xarajat, xizmat qilish yoki loyiha qilish, misol uchun biz nimamiz bo'yicha loyiha deganmiz. Temir materiallar qanchadan olyapsiz? Qancha yo'l kiraga sarflayapsiz u yoqqa bu yoqqa ketdiga? Kraska qilinayotgan jarayonda qilinayotgan xarajatlar, qulf, lazer xizmati, ya'ni buktirish xizmati, ya'ni ko'zda tutilmagan ba'zi bir xarajatlarni iloji boricha to'liqroq bu yerda yozib kiritib borasiz va oxirida kelayotgan sizni xarajatlaringiz bilan kelayotgan pulingizni plus minusini solishtirish, ya'ni daromadingizni yuzaga chiqarish imkoniyati bor bu yerda. Ayniqsa bu yangi ish boshlayotgan hamkasblarimiz uchun juda foydali deb ishonch bilan ayta olaman. Sababi o'sha razmer olishdan tortib, hisob-kitob yakunlaguncha barchasi shuning ichida bor. Siz aytaylik, buyurtmani oldingiz, to uyingizga yetib kelguningizcha mana shu jadvalda to'ldirib qo'yishingiz mumkin-da, qilayotgan xarajatni. Hech bo'lmasa plus minusini xom taxmin qilib. O'sha joyda o'zidayoq qancha foyda qo'lyapti, siz bemalol uni hisobini olib, shu motivatsiya bilan, shu ruhda siz ishni davom ettira olishingiz mumkin. Hammamiz ham insonmiz, ba'zi bir narsalar esimizdan chiqib qolishi mumkin. Shu paytda bizga juda katta bu bloknot yordam berishiga ishonchim komil. Shunday vaziyatlar bo'lgan. Ba'zi bir holatlarda, ya'ni loyiha chiza olmay qolgan paytlarimiz ham bo'lgan. Olib borgan paytimizda
u degandim, ya'ni yo'q shanr uchtalik bo'lsin degandim, yo'q 1.8 degandim, orqasini ham 1.8 degandim degan gap so'zlar bo'lgan. Ya'ni biz gap so'zlardan ba'zi bir holatda shunday vaziyatlar bo'lgan, hattoki pulini kelishayotgan paytimizda ham isbotlab bera olmay qolgan vaziyatlarimiz bo'lgan. Endi diktofon yozish endi menimcha bu xijolatli bo'lsa kerak. Shuning uchun bizga asosiy narsa baribir qog'oz ishonchliroq deb hisoblaymiz. Shuning uchun biz doim egalariga, ya'ni mijozlarimizga tasdiqlatib olamiz loyiha xizmati bo'yicha. Ko'pchilik bizga savol berardi, loyiha devorasizlar, nima u deb hamkasblarimiz. Mana shu nimada bloknotda o'sha savollaringizga javob topishingiz mumkin. To'g'ri, ya'ni bu yerda Photoshop qilib loyiha chizib bera olmaydi bu daftar, lekin o'sha loyihada bo'lishi kerak bo'lgan barcha savollarni sizga tayyor shablon qilib berib oladi. Va shu bo'yicha mijozingizga olib bora olasiz, mijozingiz ham xuddi shu bo'yicha kutib oladi. Va bu yerda har ikkala tomonga ham foydali deb o'ylayman.